Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Buyuk Karavan do'konimizga juda ham ko'p yangilik apparatlarimiz kelgan. Ulardan biri Marmet apparatlarimiz va boshqa apparatlarimizni hozir birma-bir tanishtirib o'taman. Mana unaqa professional sokuj markalarimiz kelgan va mana unaqa muz apparatlar, bu muzni shuna mayin qilib maydalab beradi. I go'sh kesadigan mashinkamiz. Bu asosan fast food tokalar uchun lavashxonalarda ishlatiladi. Va yana shokoladli fontan mana unaqa har xil razmerlari bor. Restoranlarga qo'yib qo'ysangiz juda ham chiroyli dekoratsiya berib turadi. Kartoshka free qovuradigan apparatlar free turnitsa deyiladi. Ularni har xil razmerlardan kelgan bemalol ko'rib xarid qilishingiz mumkin. Yangi modeldagi paxtaqan va popkorn apparatlarimiz kelgan, juda ham hamyonbop narxda. Yozning issiq pallasida muzday biznes, mana unaqa ayron apparat, sok apparatlarining zo'rlari kelgan, eng oxirgi modeldagisi bemalol ko'rib xarid qilishingiz mumkin.